Assalomu alaykum, Amirjon uz kanalining ashaddiy obunachilari. Ko'plar talablariga inobatga olgan holda biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasiga kelganmiz. Ko'rishlar mumkin, bu yerda o'tinlar sotiladi. Bu yerda har xili bor, ho'l, quruq, har xilidan bor. Yong'oq, yana bodom bor ekan. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, xudo xohlasa to'liq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Sizlardan o'sha aytganimizdek bittagina like, bu videomizni o'tin izlab yurgan do'stlar jo'natib qo'ysalaring yaxshi bo'lardi, xudo xohlasa. Xo'p, qaysi biridan boshlaymiz aka? Shundan boshlayveramizmi? Xo'p, bu labomizda turibdi mana. Nima endi bu aka? Yong'oq. Aralashmi endi? Yong'oq, chinor, quruq ekan, ha, bo'lma. Xo'p, shu turishini qancha deyapmiz endi? 600 ming. 600 ming so'm, ha? Qayergacha доставка qilib beramiz? 10 kilometr, 20 kilometr. 20 kilometrgacha 600 ming so'mda olib borib beriladi. 550 ga olib beraveradi. 550 ga olib berilaveradi. Xo'p, uzoq joylarga endi yo'l kira qo'shiladi. Ha, Yo'l kira kelishiladi. Qo'shiladi. Xo'p. Kelishilgan holatda. Nomeringizni aytingchi, shumi nomeringiz? 94lik 447 86 76. Shu nomerga bemalol bog'lanishlaring mumkin. Bu ham shundan shekilli. Bular o'ti 1 million 300 ming. 1 million 300 ming so'm. Mana pirashka o'zimizga bosib qo'ygan. 1 million 300 ming so'm ekan. Bu ho'li hammi aka, bu ho'l shekilli? Aralasha ho'l. Yong'oqmi bu ham? Yong'oq ekan. Xo'p, 1 million 300 ming so'mga mana shu pirashka o'zimizda ikkalasi 1 million 300 ming so'mga. Доставка bu ham shunaqa 20 kilometrgacha. Nomerlari shumi? Xo'p, do'stlar, nomerlarni yozib olasizlar. 93lik 944 09 71, 90lik 509 09 71, 99lik 570 09 71. Shu nomerga bog'lana olasizlar. 1 million 300 ming so'mga mana shu ikkalasini pirashka o'zimizda. Qoplarga ham bosib qo'yibsiz-ku, bu qoptola qanaqa sotilyapti? Shu qopimi maydalangan ekan endi. 50 ming so'm shu bir qopi. Qurug'imi endi bular aka? Hammasi quruq. 50 ming so'm. Bular bu ham sizniki? Bu ham qancha o'sha aytilgan narxmi tamom? 600 ming. 600 ming so'm, ha? 20 kilometr доставка si ichida. 20 kilometrgacha доставка ichida. 600 ming so'mga labodagi bitta qopidagi 50 ming so'm. Siz ham nomeringizni aytavering. 94 94 133 133 30 04. 30 04. Shu nomerga bog'lanaveradi. Uzoq joylarga ham olib borib beraveramiz, Ha, olib borib kelishiladi. Mana pirashka o'zimizda bor. Har xilidan bor. Bu tomonda hop, sumalak bopidan bor ekan aka. Sumalak bopidan hozir zo'ridan bor ekan do'stlar. Bu ho'lmi aka bu? Hop, quruq. Quruqmi? Mana sumalak bopidan qaranglar. Zo'r ekan. Shu turishini qancha qilib beramiz? Bular 1 million 800 ming. 1 million 800 ming so'm. 20 kilometrgacha доставка miz bor. 20 kilometrgacha доставка ichida. Ichida. Xo'p. Undan uzog'iga yo'l kira qo'shiladi faqat, ha? Undan uyog'iga yo'l kira qo'shiladi. Объём ga bor aka, boshqa bor, ha, bundan Bor, tashqari bor. ko'p olganlarga. Qanchasi yetkazib beramiz. Ha, bu ham siznikimi? Bu ham bizniki, bulari 600 ming so'm. Bu ham 600 20 ming so'm. kilometr ichida. Bu ho'lmi, quruqmi? Quruq. Yong'oq, Yong'og'i. Bunimiz o'rik shekilli. o'rik, tut. Bu o'rik, tut, yong'oq aralash ekan. Keyin mana oqalovlarimiz bor aka mana. Qani? Bitta gurgit bilan yonadi, bitta gurgit cho'pak bilan. Oqalov deyiladi buni. Qup quruq Vali sosna. Poldan chiqqanmi? O'sha российский materiallar. Oh, Qup quruq. zo'r ekan, quruq Zo'r. ekan. Ha? Zo'r mana. Qopini qanchadan dedik? Qopini 40 ming beryapti. 40 mingdan, ha? Bu ham siznikimi? Bular 900 ming. Shu turish 900 ming so'm, ha? Buni ham aytaylik, keyin nomeringizni qo'yib yuboramiz. Aha. Shu turishi 900 ming so'm. Quruq ha bu ham, ha? Quruq. O'tin quruq. Bu ham o'sha Kechgaga bor. kilometrgacha yetkazib beriladi aka. Zo'r. Do'stlar, har xilidan bor. Mana 600 ming so'mdan bor, 50 ming so'm qopi bor, 600 ming so'm, 1 million 800 dedingizmi? Lekin bunisi sumalakka ham, pechkaga ham zo'r, quruq ekan. Asosan tut bilan o'rik ekan. Nomer beringchi aka. Xudo xohlasa aka, el yurtda xizmatdamiz. Odamlar issiqqina o'tirsin. Odamlar 93 issiqqina. Hozir olib qolinglar mana sezoni. Aka, har kuni bo'ladi bu yerda bozor? Har kuni shaydamiz. Shu yerda bo'ladi bozor, a? Har kuni bo'ladi. Yo'l yo'lakay kelib, mana ko'rib заказ laring bo'ladi, olib borib berilar ekan. Nomer beringchi aka. 93lik 93lik 322 322 43 43 02. 02. Nomeringiz doim bog'lanamiz. Xudo Xudo xohlasa. xohlasa. Nomerlarni aytdik. Yetkazib beramiz Xudo aka. xohlasa заказ qilaverasizlar. Mana quruqlaridan bor. Asosan bu yerda qurug'i ko'p ekan ho'lga nisbatan. O'rik, tut, yong'oq, Qayrag'och, qayrag'och Chinor. hammasidan bor. Sasnov tillar bor aka. Eng uzoq yonida ham menimcha o'rik bo'lsa kerak aka. Yong'oq. Hammasidan bor. Nomerlari bo'ladi, akamiz bog'lanaverasizlar. Do'stlar, mana Kia Bongoga bosib qo'yilibdi. O'rik, qayrag'och, yong'oq aralash, quruq. Mana ko'ryapsizlar. Zo'r ekan, juda katta. Mana объём da turibdi, bilinib turibdi. Qo'shimcha qo'yilgan. Qo'shilgan ekanda bortga. Katta ekan. Bunimiz aka? 600 ming kam bor. Bu nima ekan? Yong'oq aralashi. 600 ming kam bor. Pechka bor, tayyor. 600 ming kam bor. Xullas do'stlar, bu yerda hani 600 mingdan standart labolarda 600 ming so'mdan ekan. Siz nomeringizni aytingchi aka? 33 33lik 615 615 71 71. 71 71 a? Shu nomerda bo'lamiz a? Bu Kia Bongo nomeri 99lik 471 05 05 shu nomer. Do'stlar, qana bu yerda asosan labolarda standart 600 mingdan narx aytilyapti. Kelishiladi, ozmoz o'tib beriladi. Kelib olganlarga 20 kilometrgacha доставка larni qilib berilar ekan. Ha, do'stlar, bu yerda har kuni bozor bo'lar ekan. Заказ qilaverasizlar. Xudo xohlasa, mana qurug'idan, zo'ridan, laxmlari, peshkabobi, xullas yong'oq, o'rik, qayrag'och, tut hammasidan bor. Do'stlar, nomerlar ekranda bo'ladi, akalarimizni bemalol bog'lanaverasizlar mana. Объём ga bor.